بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، محترم برادرlar، o'tgan suhbatlarimizdagi payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning payg'ambar bo'lishlaridan ilgargi vaqtlardagi, payg'ambar bo'lishlariga yaqin vaqtlardagi tavhid izlab alloh taoloni yakka deb bilib yurgan kishilarning qissasini davom ettiramiz. O'tgan suhbatimizda Umayya ibn Abi Salt to'g'risida bir qancha gaplar bo'lib o'tgan edi. Uning qanchalik shoir bo'lganligi, tavhidga da'vat qilgan she'rlar yozganligi, bu bilan musulmon bo'lay deb qolganda Alloh subhanahu va taoloni hidoyati unga muvaffaq bo'lmasdan hasad qilib musulmonlikdan bahra ololmay qolganligi, mahrum bo'lganligi aytib o'tilgan edi. Bugun ham uning uzun bir she'rini muallif keltirganini o'qiymiz. Muallif aytadiki: "Va min zalika qawluhu aydan." Ya'ni aytgan tavhid to'g'risida, oxirat to'g'risida, Alloh subhanahu va taoloni o'zi qudrati to'g'risida aytgan she'rlaridan yana biri quyidagilardir. Ilahu Muhammadin haqqan ilahi va dini dinuhu ghayra intihali. Ilahul alamina va kulli ardin va rabbur rasiyati minal jibali. Muhammadning ilohi haqiqatda mening ilohimdir. Mening dinim uning dinidir. G'ayra intihali, ya'ni qalbaki holdagi dinim emas. Men buni shundaycha og'izdangina aytib qo'yayotganim yo'q degan ma'noda g'ayra intihali deb aytyapti. Intihol degani bir narsani o'ziniki qilib olish, o'ziga nisbat berish, asli o'zida bo'lmasdan. Shuni arablar intahala deydi. Ilahul alamina va kulli ardin. Butun olamlarning ilohi. Har yerning ilohi. Har yer deganda butun yer yuzining ilohi, hammasini. Va hamda judayam ichkariga tomir otib ketgan tog'larning parvardigoridir. Banaha wabtana sab'an shidadan bila amadin yurayna wala hibali wa sawwaha wa zayyanaha binurin min ash-shamsi al-mudhi'ati wal hilali. Bu zot tog'larni yaratdi, bino qildi. Hamda ustunsiz ko'rinadigan, tepamizda shundoq ko'rinib turadigan juda mustahkam 7 ta narsani yaratdi. Ya'ni 7 ta osmonni demoqchi. 7 ta osmonni qurdi. Ustunsiz ko'rinadi hamda arqonlarsiz ko'rinadi. Ya'ni biron bir narsaga bog'lamasdan muallaq holda yaratdi. Uni shunday tekis qilib qo'ydi osmonlarni. Keyin ularni nur bilan ziynatladi. Bu nurlar nimadan iborat? Juda yorqin quyosh hamda hiloldan iborat bo'lgan nur bilan bezatdi. Va min shuhubin tala'la'u fi dujaha maramiha ashadda minan nisali. Bu nurlar yana shundan iboratki, qorong'iligida borib tushadigan yerlari, otilib boradigan yerlari qilichni tig'idan ham ko'ra qattiqroq yarqiraydigan yulduzlardan iborat bo'lgan nurlar bilan ziynatlab qo'ydi. Ya'ni yulduzlar uchib turgan paytda qarasangiz osmonga kechasi, xuddi qop qorong'ilikda birov o'zining oppoq qilichini yalang'ochlab o'ynatganday bo'ladi. Shunga ishora qilyapti. Va anshal muzna tadluju birrawaya khilal ar-ra'd mursilat al-azali.
ليسقي الحرث والأنعام منها سجال الماء حالا بعد حال. Allah subhanahu va taolo bulutlarni yaratib qo'ydi, insho qildi, yangidan paydo qildi. Muzn deb arablar suvga to'la bulutni aytadi. Yomg'irga to'la bo'lgan, suvga to'la bo'lgan bulutni muzn deyshadi. Bulutlarni yo'qdan bor qildi. Bu bulutlar momaqoldiroq vaqtida, chaqin vaqtida yomg'irlarini jo'natgan holda suvga to'la meshlarni, tuyalarni olib haydab yuradi deb tuyaga o'xshatib yuboryapti. Aslida raviyatun deb suv tashiydigan tuyalar degan. Dalaja so'zi, dalaja fe'li bir ma'nosi dalajundan kechani qorong'iligi bo'ladigan bo'lsa, dalajaning yana bir ma'nosi suv tashidi degan ma'noni beradi. Suvni olib yurdi degan ma'no. Duljatun deb kechasi sahar paytidan ilgarigi yarim kechadan oldingi kechasini dulja deydi arablar. O'shanda yurishni esa idloj deydi. Adlaja deyshadi. Kechasi kechaning birinchi yarmida yurdi degan. Iddalaja bo'lsa kechaning ikkinchi yarmida yurdi degani bo'lib ketadi. Ya'ni saharga yaqin yurishni, qop-qorong'ini iddalaja deyshadi. Bu yerdagi tadlujudan murod suvlarni olib kelish degani. Suvlarni olib keladigan bulutlar deb keyin yana o'sha suvlarni olib keladigan deganda bilmiyahi demasdan bir ravoya deb aytayapti. Ravoya deb o'zi boya aytganimizdek raviyatunning jami hisoblanadi. Raviya esa ustiga suv ortilgan tuyalar degan. Bu o'sha bulutlarni, suvga to'la bulutlarni mana shunga o'xshatyapti. Yuqori undan keyingi mursilatal azali degandagi azali so'zi azlau degan narsaning jami hisoblanadi. Azlau degani esa og'zi yerga qaragan mesh degan hisoblanadi. Meshni og'zini yerga qaratib qo'ysangiz, mazoda deyshadi bular. O'shani azlau deydi arablar. Chunki yomg'ir osmondan yerga qarab to'kilganligi uchun o'shanga o'xshatyapti. Og'zi yerga qaragan meshga. Ya'ni momaqoldiroq paytida xuddi meshlarni teshib olib, og'zini ochib, sharillatib bu tuyalarning ichidan shunaqa yomg'irlarni to'kib turadi bu bulutlar, tuyaday bo'lib deb shunga tashbihlar qilyapti. Bu bilan Alloh subhanahu va taolo liyasqil harsa val an'ama minha. Bu yomg'irlardan ekinlarni hamda chorpolarni sug'orish uchun Alloh shunaqa narsalarni yaratib qo'ydi. Sijalal ma'i, nima bilan sug'oradi endi? Holan ba'da holi, kunda har doim vaqt o'tishi bilan paqirlab suvlarni, paqirlab suvlar bilan ularni sug'oradi. Sijolun deb sajlunning jamiga aytiladi, ko'pligi. Sajlun esa ichida suv bor bir to'la paqir suv degani. Paqiri bilan. To'la paqir bo'lsa sajl bo'ladi. Ba'zilar dalu deydi, o'sha dalu ham o'shanaqa paqir degani, lekin dalu deganda paqir ichida suv bo'lishi shart emas. Zanub deganda ham ichida suv bor paqir degani. Xuddi sajlun ham shunaqa ma'no. Va shaqqal arda fanbajasat uyunan va anharan min al-'azbi az-zulali. Alloh subhanahu va taolo yerlarni ham yorib qo'ydi. Ya'ni yerlardan yorib, ularning ichidan quduqlar, buloqlar, sharsharalar yaratdi degan ma'noda yerni yordi Alloh subhanahu va taolo deyapti. Yer shu yorilganda buloqlar bo'lib, anhorlar bo'lib, nihoyatda zilol shirin suvlar bilan oqib
tarqab ketdi. Indajasatan de yorildi, tarqaldi degan ma'noda. وبارك في نواحيها وزكى بها ما كان من حرث ومال وأجرى الفلك في تيار موج تفيض على المداليج الثقال وكل معمر لا بد يوما وذي دنيا يصير إلى زوال. الله سبحانه وتعالى bu yerni atroflariga baraka yog'dirdi. Unda barcha narsalar, barcha ekinu mollarni pokladi. Bu suvlar bilan, suvlar orqali. Kemalarni esa fulk deb arablar kemaga aytishadi. Kemalarni esa juda og'ir to'lqinlar ustida toshib turgan, juda og'ir dengiz ustida toshib turgan to'lqinlar po'rtanasi ichida kemalarni yurgizib qo'ydi. Tayyor deb oqim po'rtana degani, po'rtanaga aytishadi. Mavj esa to'lqin degan. Madalij deb aslida midlojunning jami yomg'irlar degani. Bu yerda o'sha yomg'irlardan murod bu yerda og'ir dengizlar hisoblanadi. Fiqol degani og'ir degani. Og'ir juda ham ko'p suvga ega bo'lgan dengizlar degan. Har bir umrga ega bo'lgan odam, ya'ni umr berib qo'yilgan odam baribir biror kun zavolga ketishi, yo'q bo'lib ketishi muqarrardir. Dunyo egasi ham yo'q bo'lib ketishi muqarrardir. ويفنى بعد جدته ويبلى سوى الباقي المقدس ذي الجلال. o'zining yangiligidan so'ng foniy bo'ladi, eskiradi. Jiddatun deb yangilik degani. Jaddatun bo'lsa momo bo'lib qoladi. Buni arablar jadda deydi. Jidda deb yangilikka aytiladi. Yafno degani fano bo'ladi, yo'q bo'ladi. Yablo degani esa eskiradi degan ma'noda. Yangiligidan so'ng fanoga yuz tutib eskirib ketadi. Faqat ulug'lik egasi bo'lgan muqaddas boqiy zotdan boshqa hamma shunday narsaga, shunday hukmga mahkumdir. Ka'anna lam na'ish illa qalilan idza kunna min al-hum al-bawali wa sirna fi madaji'ina ramiman ila yawm al-qiyamati zil ahwali. Go'yo biz ozgina yashagandek bo'lib turamiz. Ya'ni qiyomatga borganimizda. Yo'q bo'lib ketgan, juda ham eskirib, chirib ketgan, titilib ketadigan tuproqlardan iborat bo'lib ketsak, hamda o'zimizni yotgan yerlarimizda chirik suyakka aylanib ketsak, suyaklar chirib ketsa, ramim deb suyaklarning titilib ketganiga aytishadi. Qiyomat kuniga, ya'ni haybatli bo'lgan, qo'rqinchlari ko'p bo'lgan, bisyor bo'lgan qiyomat kuniga borganda hech qancha yashamagandek bo'lib turaveramiz. Hum deb arablar minal humil bawali deyapti. Hum deb havamunning jami hisoblanadi. Havamun, mimda tashdid yo'q. Havamun degani tuproq bilan qumning eng maydasiga havom deyishadi. Hum deb o'shani jami hisoblanadi. Biz o'shanaqa bo'lib ketganimizda yana qayta tirilib, xuddi kechagina dunyodan o'tgandek bo'lib, dunyoni esa bir lahzada o'tib ketgandek bo'lib turaveramiz. وَنَادَى مُسْمِعُ الْمَوْتَى فَجِئْنَا مِنَ الْأَجْدَاثِ كَالسُّفُنِ الْعِجَالِ فَلَا أَنْسَابَ بَيْنَ النَّاسِ تُرْجَى وَلَا رَحِمٌ يُدَنِّي إِلَى وِصَالِ. Tepadagi baytda bir joyida inkisor bo'lgan, buni aruz vaznini biladiganlar e'tibor berishadi. Ila yawmil qiyamati zil ahvali degandagi o'sha aruz vazniga ko'ra zil ahvali bo'lmasligi kerak edi. Ila yawmil qiyamati zil havali bo'lganda o'shanda aruz vazni buzilmagan bo'lardi. Gohida shunaqa buzilib kelib qoladi o'rinlarda. Buni ba'zi bir ortiqcha ma'lumot yuzasidan aytib qo'yapman.
ونادى مسمع الموتى فجئنا من الأجداث كالسفن العجال. o'liklarni eshittiruvchi, o'liklarga ham eshittiruvchi zot nido qiladi. Biz o'shanda qabrlardan jadafin deb, qabr ma'nosida. Arablar jadaf deyishadi qabrni. Qabrlardan turib kelamiz, xuddi shoshgan kemalardek bo'lib hammamiz o'zimizni qabrimizdan turib kelamiz. Odamlar orasida umid qilsa bo'ladigan biron bir nasablar bo'lmaydi. Fala ansaba baynan nasi turja. Turja umid qilinadigan ansobga sifat bo'lyapti. Odamlar orasida umidga ega bo'ladigan, umid qilsa bo'ladigan biror bir nasablar bo'lmaydi. Wala rahimun. Nasab deb ota taraf qarindoshiga aytiladi arab tilida, rahimun deb ona tarafni qarindoshiga aytiladi. Bachadonga aloqasi bo'lganligi uchun. Ona taraf qarindoshi ham qarindoshchilik bo'lmaydi. Umuman qarindoshchilik degan narsa bo'lmaydi. O'sha muvosalaga, bir-biriga visol bo'lishga, uchrashish uchun orada biron bir bog'lanish qolmaydi hech qachon. Qiyomatga borganda hamma o'zini bolasidan, bola esa otasidan, o'zini aka-ukalaridan, qarindosh urug'laridan, oilasidan, xotinidan, ayol kishi eridan hammasi qochadigan bo'lib qoladi. Faqat o'zini o'ylab qoladi. Sivat taqvo. Faqat taqvo bundan mustasno. Ya'ni qiyomat kunida umid qilinadigan bog'lama kishilarni bog'lab turadigan narsa taqvo bo'ladi. Shuning uchun ham Sufi Allohyor o'zini o'sha mashhur Sabotul Ojizin kitoblarida xuddi shunday holatni sifatlab aytadilarki, bo'lur bir-biriga dushman do'st deganlar magar taqvo yo'lida g'am yeganlar. Qiyomatda bir-biriga dushman bo'lib qoladi. Dunyoda do'st bo'lib yurganlar. Bundan esa magar taqvo yo'lida g'am yeb yurganlar, taqvoli bo'lib yurganlar bundan mustasno deydilar. Bitta ham sivat taqvo deyapti. Taqvo bundan mustasno. Taqvodan boshqa biron bir bog'lama qolmaydi. Wala maulan yurajja siwa robbir rahim min al mawali. Do'stlarni ichida rahmdil Parvardigor bo'lmish Alloh subhanahu va taolodan boshqa umid qilinadigan do'st ham, Mavlo ham qolmaydi. Wasiqal mujrimuna wa hum usatun ila zatil maqami'i wan nakali ila narin tuhashu bi summi sukhrin wa bil awsali min ahli ad-dalal. Mujrim, gunohkor, jinoyatchilar, ular isyonkor bandalardir. Bularning barchasi azob uqubatga, halokat tomon ularni kutib turgan, hamma tomonidan mahkam ushlab band qilinadigan tomon, yer tomon, ya'ni jahannam tomon haydaladilar. Ila narin, keyin jahannamni sifatlayapti. Tuhashu bi summi sukhrin. Sum deb arablar kar odamga aytishadi. Kar, qulog'i kar, gung, shunaqaga summun, asom deyishadi. Sahrun deb toshni aytishadi. Toshlarni ko'pincha arablar hech qanaqa jim turganligi, bir joyda qotib turganligi uchun katta toshlarni sum deb atashadi. Bu yerda ham shunday deyishyapti. Aytayaptiki, do'zaxiki, u oddiy do'zax emas, oddiy o't emas, u yoqdagi o't. Balki shunaqangi katta toshlar yordamida xashak beriladigan o't. Dunyoni o'tiga taxta yoqib, shunaqa xashaklarni qo'ysangiz lovullab yonadigan bo'lsa, iyag'dagi o'tga tosh qo'yiladigan bo'lsa, lovullab yonadigan o't. Shunaqangi qattiqligida.
va bil awsali min ahli ad-dalali, zalolat ahli bo'lgan, kufr ahli bo'lgan, ma'siyat ahli bo'lgan kishilardan iborat odamlarning a'zolari bilan bu o't hillanadi, yonadi. Idza nadijat juluduhum u'idat kama kanat wa adu fi safali. Agar ularning terilari pishib qoladigan bo'lsa, chunki ma'lumki sezgi organlari ko'proq terida joylashgan. Alloh hakim zot, hikmatli zot, bilimdon zot, o'zi yaratib qo'ygan bandalarini qanday paytda qanday narsani sezishini yaxshi biladi. Ularni terilari pishib qoladigan bo'lsa, qayta ilgarigidek qilib qaytarib qo'yiladi. Hamda yana pastga qarab sho'ng'iydilar. Ya'ni o'tga tashlanadilar. Wa nadaw malikan wa da'aw thuburan wa ajju fi salasiliha at-tiwali. Ular jahannam qo'riqchisi farishta Malikni faryod qilib chaqirishadi. O'zlariga voylo qilib halokatni aytib halok bo'ldik deb chaqirishadilar, bir-birlariga voydod soladilar hamda jahannamning uzun silsilalarida baqir-chaqir qilib yotaveradilar, o'sha silsilalariga bog'lanib. Ajja deb, ajju degani ovozlarini baland qilib ko'tarib baqiradilar degan. Chunki aj so'zi baland qilish degan. Shuning uchun ham Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam haj to'g'risida gapirganlarida al-hajju al-ajju va-fajju deganlar. Ya'ni hajni asosiy rukunlaridan biri aj, ovozni ko'tarish, ya'ni raf'us savti bit-talbiya deb tarjima qilishadi ulamolar. Ovozni talbiya bilan ko'tarish hamda as-sajj iroqatud dima, qon to'kish, ya'ni bir qurbonlik so'yish. O'shaning uchun qurbonlik so'yib qilingan haj, qurbonlik so'yilmay qilingan hajga qaraganda afzal, ifrotga qaraganda tamattu bilan qiron afzal deyishgan. Falaysu mayyitina fayastarihu wa kulluhum biharrin nar sali wa halla almuttaquna bidari sidqin wa 'ayshin na'imin tahta adh-dhilal. Ular, ya'ni jahannamga kirgan, jahannamga mahkum bo'lgan badbaxtlar, baxtsiz kishilar, falaysu mayyitina fayastarihu. O'lib ham o'lik emas ular. O'lib qolmaydi. Toki bu azoblardan qutulib sal bo'lsa ham dam olib qoladigan bo'lsalar. Balki bularni hammasi do'zaxni issiq o'ti bilan kuyib, yonib yotaveradilar. O'shanga tushib. Undan keyin shoir taqvodorlarning sifatiga qarab o'tyapti. Va hallal muttaquna bidari sidqin va 'ayshin na'imin tahta adh-dhilal. Taqvo egalari esa sodiqlik hovlisida, ya'ni dunyodagi o'zlarini sodiqliklariga evaziga beriladigan, sodiqlar yashaydigan hovliga tushadilar. Va 'ayshin na'imin tahta adh-dhilal. Soyalar ostida juda yumshoq, nihoyatda maza hayotga tushadilar. Zilalin bayna a'nabin va nakhlin va bunyanin min al-firdaws 'ali. Shunday soyalariki uzumlar va xurmolar orasidagi so'lim joylar hamda Firdavsdagi oliy, baland imoratlarda o'tiradilar. Lahum ma yashtahuna wa ma tamannaw min al-lazzati fiha wal jamali wa min istabraqin yuksawna fiha ataya jammatan min dil ma'ali. Ular uchun o'zlari xohlagan narsalar bo'ladi. O'zlari orzu qilgan, dillariga kelgan lazzatlar bo'ladi. Dillariga kelgan lazzatlar, dillari xohlagan go'zalliklarni ko'radilar. Hamda
sof ipakdan ularga kiyim kiygizib qo'yiladi. Kiyim kiygizib qo'yiladi-da, ulug'liklar egasi bo'lgan Alloh subhanahu va taolo tomonidan ularga juda ham sanab bo'lmas atolar beriladi. Va ashribatin min al-asal al-musaffa va min labanin va min ma'i ash-shimali va ka'si lazzatin yoki va ka'sin lazzatin la ghawla fiha min al-khamr al-musha'sha'ati al-halal. Ularga beriladigan sharoblar musaffo asaldan iborat bo'ladi ba'zilari, hamda sof sutlardan iborat bo'ladi, hamda shimol suvidan iborat bo'ladi. Arablar shimol suvi deb nihoyatda pokiza suvga aytishadi. Ya'ni biron bir hid bo'lmagan, top-toza xuddi tog'di suviday bo'lgan suvlar, undan ham ziyoda bo'ladi albatta qiyomatda. O'shanday suvlar bo'ladi. Hamda va ka'sin lazzatin la g'awla fiha min al-khamr al-musha'sha'ati al-halal. Ichida hech qanday yomonligi bo'lmagan halol, ozgina boshqa narsa qo'shilgan halol aroqlardan ularga qadahlar tutqaziladi. Qur'ondagi o'sha la fiha g'awlun va lahum anha yunzafun degan oyati shu ma'noda kelgan. Bu yerda ham shoir o'sha ma'noda aytib o'tyapti. Qur'onda Alloh subhanahu va taolo shu oyatni keltiradi. La fiha g'awlun va lahum anha yunzafun. Bu xamirni, aroqni sifatlab, qiyomatdagi Qur'onda jannatda beriladigan, mu'minlar uchun beriladigan aroqni sifatlab, Alloh subhanahu va taolo xamirni sifatlab, unda g'avl ham bo'lmaydi, undan ular ya'ni xohlagan paytda o'zlari tiyiladilar, ulardan tiyilmaydi ham, ularga berib turilaveradi ketma-ket xohlaganlaricha deyiladi. Shuni g'avlni tafsirida ulamolar o'zi aslida g'avl degani halokat degani. Shuning uchun ham ig'tala deydi arablar. Ig'tala degani birovni bildirmasdan o'ldirib ketdi deganda ig'tiyol deydi. Suiqasdga ig'tiyol deyishadi. Bu yerdagi g'avl so'zi halokat o'zi aslida. Unda halokat yo'q degan ma'noni ulamolar bundan murod o'sha sahobalar, ulardan keyingi kishilar tafsirda xamirni ichida g'avl yo'q deganda ba'zilar aytishganki, g'avldan murod bosh og'rig'i deyishgan. G'avl bosh og'rig'i yo'q. Ya'ni boshni og'ritmaydi uni ichgandan keyin. Bu mana u dunyoni xamriga o'xshab boshni garang qilib qo'ymaydi. Ba'zi mufassirlar esa qorinni ham og'ritmaydi, qorin ham og'rig'i bo'lmaydi deyishgan. Ikkalasi ham bo'lmaydi unda. Qorin og'rig'i ham, bosh og'rig'i ham bo'lmaydi. Shu g'avl so'zidan o'zi arablarda, hatto bu arab inglizlarda alkohol so'zi o'rislarga alkogol bo'lib o'tgan so'z o'sha al-g'avldan olingan degan versiyalar, shunaqa gumonlar ham yo'q emas. Al-musha'sha'a degani bir narsaga qo'shilgan, xamirni o'zi ichiladigan bo'lsa o'tkir bo'ladi. O'shaning uchun boshqa narsa qo'shilib, ulamolarning tafsirida shunday keladi. Boshqa narsa qo'shilgani lazzatni yana ham beradi. Shuning uchun shunday deyilgan deyapti bitta. Ala sururin muqabalatin awalin ma'arijuha azallu minan ni'ali. Ular mana shunday lazzatda yotib, baland bir-biriga ro'para qilib solingan so'rilarda maza qilib yotadilar. Bu so'rilarning pillapoyalari, ma'arij pillapoyalari kishini oyoq kiyimidan ham ko'ra bo'ysunganroq bo'ladi. Ya'ni oyoq kiyimingiz o'zingizga qanchalik loyiq bo'lib, oyog'ingizda bejirim bo'lib turadigan bo'lsa, qiynalmaydigan bo'lsangiz,
undan ham ko'ra buni pillapoyalarida yurish sizga qiyinchilik bermaydi. Go'yo shunday ruh singari maza qilib yurib ketaverasiz degan ma'noda oxirini shunday shoir shunday tugatadi. Ko'rib turibsizki, bu juda ham tavhidni yaxshi bilgan odamning she'ri. Shunchalik tavhidni yaxshi bilib, unga ilgargilardan xabarini berib, mana shunday Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning kelgan vahiylarini ham eshitib, undagi o'sha Makka davrida nozil bo'lgan oyatlarni eshitib, o'sha oyatlarga mos qilib shunchalik she'rlarni yozgan odam hidoyat bo'lmagan uchun, dilida bir Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga qadar bo'lganligi uchun, birovga hasad bo'lganligi uchun shunaqa katta bir ne'matdan, hidoyatdan mahrum qoldi. Keyin muallif aytadiki, "Valahu ash'arun kafiratun ghayru zalika." Bundan tashqari uning juda ko'p she'rlari ham bor. وفي الصحيح عن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: أصدق كلمة قالها الشاعر كلمة لبيد ألا كل شيء ما خلا الله باطله وكاد أمية بن أبي الصلت أن يسلم. Peygamberimiz sallallohu alayhi vasallam sahihda Imom Buxoriy bilan Imom Muslimni kitoblarida kelgan rivoyatda, Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan qilingan rivoyatda Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, shoir aytgan eng to'g'ri rost kalima Labid degan shoirning kalimasidir. Labid aytadiki, ogoh bo'lingki, Allohdan boshqa hamma narsa botildir deydi. Mana shu so'zdir dedilarda Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam keyin aytdilarki, Umayyat ibn Abi Salt musulmon bo'lishiga sal qoluvdi deb qo'ydilar. Va an Amr ibn Shirrit an abihi yoki va an Amr ibn Sharit an abihi قال استنشدني النبي صلى الله عليه وسلم من شعر أمية بن أبي الصلت فأنشدته حتى أنشدته 100 قافية. رواه البخاري في الأدب المفرد. Amr ibn Shirrit o'zini dadasi Ash-Sharit degan sahobiydan radhiyallohu anhu rivoyat qilyaptiki, bu kishi aytdilarki, Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam mendan Abu Umayyat ibn Abi Saltni she'ridan o'qib berishimni so'radilar. Hatto u kishiga 100 qofiyani, ya'ni 100 ta misrani, 50 baytni o'qib berdim deydilar. 100 qator she'r o'qib berdim deydilar. Buni muallif aytayaptilarki, Buxoriy o'zlarining Adabul Mufrad kitoblarida keltirganlar. Imom Buxoriy Adabul Mufradda ham keltirganlar, Imom Muslim o'zlarining sahihlarida ham buni keltirganlar. Muallif shundan keyin yana bir bu oraliqda yashab o'tgan Abu Qays Sirma ibn Abi Anas to'g'risida so'zlab boshlaydi. Buni keyingi suhbatga qoldiramiz. Hozir esa vaqt yetib qolganligi sabab sizlar bilan xayrlashamiz. Va sallallohu va sallama va baraka ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. To'g'risida so'zlab boshlaydi. Buni keyingi suhbatga qoldiramiz. Hozir esa vaqt yetib qolganligi sabab sizlar bilan xayrlashamiz. Va sallallohu va sallama va baraka ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in.